O'zbekchani bilmaysizmi? Xonim, sizga biror nima kerakmi? Aka, siz o'zbekmisiz? Ha, o'zbekman. Ha. Menga achchiq kofe kerak. Bir dana kofe. Tamam. Evet. Bo'ldi, aytvordim. Achchiqini Faqat- olib keladi. Achchiq qop-qora bo'lsin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Kechirasiz aka. Men bilan biroz birga o'tira olmaysizmi? Bugun oyimni vafot etgan kunlari. Nimagadir o'zimni juda ham yolg'iz his qilyapman. Agar mumkin bo'lsa, albatta. Ha. Mayli. Siqilmang. Bu dunyoda yaqini tirik bo'lib turib yolg'iz yurganlar ham ko'p. Sizni ota-onangiz bormi? Ha, bor. Juda ham baxtli ekansiz. Meni esa otam ham, onam ham yo'q. O'zim amakimni qo'lida katta bo'lganman. Kelinoyim bir kosa ovqat uchun tinmay ishlatardi. Juda ham qiynalardim. Yetimning ko'rgan kuni quysin deyishadi-ku. Yoshim 20 ga yetib, bir amallab Turkiyaga qochib keldim. Anchadan beri bu yoqdamisiz? 5 yil bo'ldi. Bir keksa onaxonga qarayman.